o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev tomonidan ikki ming yigirmanchi yilda yurtimizda yoshlar siyosati va ularning bandligini ta'minlash provard maqsad sifatida belgilab berilganligi natijasi o'laroq joylarda yoshlar muammolarini o'rganish va hal etish yosh oilalarning iqtisodiy ahvolini yaxshilashga alohida e'tibor qaratilmoqda xususan namangan viloyati hokimligining yoshlar muammolarini o'rganish <laughs> bo'yicha ishchi guruhi norin <laughs> tumanida yashovchi yoshlar bilan o'tkazgan muloqotlari natijasida dehqonchilik qilish meva sabzavot yetishtirish orqali o'z iqtisodiy holatini yaxshilash istagini bildirgan yetmish beshta yosh ijtimoiy ko'makka muhtoj oilalarning har biriga o'z oilalari iqtisodiy holatlarini -e yaxshilash va tadbirkorlikka o'rgatish maqsadida yigirma sotixdan yer maydonlari ajratib berildi prezidentimizni hokimimizni tlari bilan mana shu yer topshirildi bizga yigirma sotixlik shu yerdan yaxshigina hosil olib shu yerdan yaxshigina foydalanib oilamizga dirishchiligimizga shu yerga yerga mehrimizni berib shu yerdan yaxshigia hosil olmoqchimiz asosan nima ekmoqchisizlar endi qanaqa rejalar qilyapsizlar shu yerdagilarga biz kartoshka ekmoqchimiz bir yilda ikki uch bor <laughs> narsa ekamiz shu hosillardan xudo xohlasa oilamizga tirishchiligimizga tisosimizni qo'shamiz xudo xohlasa soy bo'yi yangi farg'ona va kemaboshi mahalla fuqarolar yig'inlari hududidan ajratilgan yer maydonlarida yosh oilalarimiz meva va sabzavot mahsulotlarini yetishtirib mahalliy bozorlarni sifatli va arzon mahsulotlar bilan boy etishni o'z oldilariga maqsad qilib qo'yganlar namangan viloyat hokimi tomonidan norin tumanida kema boshi mahalla fuqarolar yig'inida yoshlar bilan o'tkazilgan hokim va yoshlar uchrashuvi natijasida kambag'allikdan chiqarish dasturi asosida yosh oilalarni qo'llab quvvatlash va ularning ijtimoiy iqtisodiy holatini yaxshilash maqsadida har bir <laughs> oilaga 20 sotix maydondan yer maydonlari meva sabzavotchiliklarni ekish uchun ajratildi mana bunday tartibda mana har bitta oila uchun yigirma sotixdan maydon ajratildi va bu bilan shu e, yosh oilalarimizni ijtimoiy iqtisodiy jihatdan qo'llab quvvatlash uchun yana bir qadam tashlandi bugun namangan viloyati norin tumanida viloyat hokimining ishchi guruhi tomonidan ijtimoiy yordamga ko'makka muhtoj bo'lgan yosh o'ttiz yoshgacha bo'lgan yoshlarni aniqlab ko'rib turganingizdek mana bo'sh yerga bo'sh bo'lgan yerlarimizni ularni foydalanishlari uchun meva sabzavot nima yetishtirishsa ham o'sha yetishtirib oilasini iqtisodiy holatini yaxshilash uchun yer maydonlari har bitta oilaga yetmish besh nafar oilani har biriga yigirma sotixdan yer maydoni ajratib berildi yosh oilalarga yer maydonlaridan foydalanish huquqini beruvchi sertifikatlar shaxsan namangan viloyati hokimi xayrullo bozorov tomonidan topshirildi yerga urug' ekishdan oldin din ulamolari va nuroniylardan duo olib qurbonlik qilindi